得几张？不得几张？Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sevimlilar. Sevimli telekanalda sevimli kun ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Yomg'irli havoda Sahar guruhini qo'shig'ini eshitib, biz ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Albatta, umuman aytishadiki, yomg'ir yog'ayotganda niyat bildirish kerak deyishadi. Niyatlar ijobat bo'lar ekan, mana hozir biz juda ham chiroyli niyatlar bilan mana shu yerga tashrif buyurdik va biroz sal sovuq bo'lmasin deb sal yopiqroq joyga keldik. Va lekin nima bo'lgan taqdirda ham tabiatning ne'matlaridan bahramand bo'lyapmiz yozda. Mana shunday yomg'ir, musiqa, DJ Romeo. DJ Romeo. Qanday yoqimli barchaga xayrli tong azizlar. Bugun dasturimiz juda ham qiziqarli bo'ladi deb sizlarni ishontira olaman, chunki dasturimizda juda ham qiziqarli mehmonlarimiz bor. Ishontiringmi mana? Bugun dasturimizda. Nima bo'ladi? Bugun dasturimizda Londondagi Elizabeth Hall'da yagona kuylagan sharq ayoli. Bu ayol kim? Bilish xohlaysizmi? Mana shu haqida ma'lumot. Yana atrofimizdagi odamlarni bizni taqdirimizga ta'siri qay darajada? Mana shuni ham bilib olishingiz mumkin, mutaxassisi borlar. Rostdan biz bir-birimizga juda ham katta ta'sir ko'rsatamiz. Albatta, ta'siri bor, men sezyapman. Masalan, bir jamoa bo'lib ishlaganimizdan biri, ha, olmadim yurishib, ishlarim nima bo'lib, ko'rsatuvlarimiz chiroyli chiqyapti. Eskilarda bir maqol bor. Qo'pol maqol, lekin shundaymi, aytmay qo'ya qoling. Endi do'sting qarg'a bo'lsa deydi, titganing deydi, yaxshi narsa bo'lmaydi deydi degan bir maqol bor-da. Shuning uchun atrof muhitga ham inson iloji boricha e'tibor berish kerak. Yana bitta jumla bor, shunday: "Sen atrofingdagi insonlar 5 yildan keyin kim va qayerda bo'lishingni hal etadi, o'shunga ta'sir ko'rsatadi" degan mashhur jumlalar ham bor. Demak, 5 yildan keyin hammasi zo'r bo'lar ekan, atrofimiz yaxshi insonlar. Lekin so'rovnoma ham bor, azizlar, Telegram ijtimoiy tarmog'iga ha yoki yo'q deb javob berishingiz kerak. Savol, savol qanday? Yon atrofingizdagi insonlar qanchalik hayotingizga ta'sir qilishini bilasizmi? Bilasizmi? Degan savol. Ha yoki yo'qni Telegram ijtimoiy tarmog'iga yo'llashingiz mumkin. Albatta, Telegramdagi botlarimiz sizlar uchun aktiv ishlab turibdi. Nafaqat kanal, televideniya to'g'ridan-to'g'ri efir orqali, balki ijtimoiy tarmoqlarda ham biz bilan birgalikda aktiv ishtirok etasiz degan umidamiz va Instagramda ham bor izoh qoldirishlar mumkin. Instagramda bilasizmi qanaqa izoh? Agar Instagramda yon atrofingiz qanday insonlardan tashkil topganiga e'tibor berasizmi? E'tibor berasizmi? Qay darajada ta'sir ko'rsatadi umuman fikringiz? Kommentariyada aytishingiz mumkin. Unga ha yo'q deb emas, balki e'tibor beramiz, e'tibor bermayman va hokazo. Nima uchun bu so'zlarni aytyapmiz? Nima uchun bu ma'lumotni yetkazyapmiz? Chunki davomi bor. Mutaxassis tashrif buyuradilar va sizning so'rovnomalaringizni ham albatta aytib o'tamiz sizga. Albatta. Bugun yulduzli mehmonlarimiz ham qolaversa, aynan bu so'rovnoma borasida taklif qilgan mehmonlarimiz ham juda ham qiziqarli suhbat qilib berishadi bugun. Albatta, lekin undan avval bugun sanani aytishimiz kerak-a? Bugun 26 avgust. 26 avgust juda ham ajoyib kun. Butun dunyoda har xil kun sifatida nishonlashadi. Jumladan AQShda, misol uchun Amerikada, Qo'shma Shtatlarida bugun ayollar kuni. Ayollar kuni, yana undan tashqari Amerikada qoyil qolaman-da shunaqangi kunlariga hayron qolaman. Kuchuklar kuni. O'zgacha e'tiborda bo'lishsa kerak. Endi uy jonivorlariga juda ham yaxshi qarashadi. Bilishadi, hatto qurt qumursqagacha e'tibor qilishadi ular. Iloj boricha do'st bo'lishadi ular bilan birgalikda. Ismlar qo'yib qo'yishadi har xil. Kuchuk boqqanimda, misol uchun, balki Hamroqulov Jack bo'lardi uni ham. Balkim, balkim. Endi undan tashqari yana ajoyib kun bor bugun. Milliy gilosli pirog kuni Amerikada. Aynan gilosli. Bir esidan malinali pirogida. Endi gilosli ekan. Va yana dunyoda musiqali yoga kuni ekan bugun. Qarang, musiqali yoga. Yoga bajaramizmi yo'q? Yo'q, vaqt qolmaydi shekilli. Chunki bugun shunaqangi aziz mehmonimiz borlar. Ha, yana Eronda bugun yana qanday kun? Eronda bugun tavba kuni. Adashmasam. Tavba kuni. Tavba kuni. Men o'qib ko'rganimda men aytdim, ha, endi menimcha musulmon davlatlaridagilar uchun har kuni, har soniya tavba. Albatta. Daqiqasi tavba kunlari, tavba vaqtlari bo'lsa kerak bo'lyapti. Bugun bilasizmi, aynan mana ko'ryapmiz musiqali yoga kuni. Teletomoshabinlarimiz ichida
Allah kaçan yoganı kıvalıp, özlerine gelip, bir talepki badan terbiyeleri kıvalıp, non işte tayyorlayotgan paytda bizni tomosha qiladiganlar bor. Bor albatta. Ko'rishyapti. Juda ham xursandmiz. Darvoqa bir necha daqiqalardan so'ng qahva bo'ladi va bir necha daqiqalardan so'ng biz sevgan, biz qadrlagan aziz mehmonni taklif etamiz, lekin undan avval yana hayotingiz yana ham yorqinlikka boy bo'lishi uchun reklama e'lonlariga beramiz. Albatta, kelinglar, navbatni reklamaga beramiz. Maza qilib reklama ko'ramiz. Marhamat. Men qalbimni bilmay qani Shohrox, Shohrox musiqa yer tarafdan uyg'onishimiz kerak. I'm a single lady. I'm a single lady. I'm a single lady. Now put your hands up. Ana, yer tarafdan kayfiyat ko'tarish kerak, ha? Musiqa deb baribir insonni kayfiyat. Mana oshxonada taom tayyorlayotganlarda bizda musiqa yoqilsa, Shohrox qo'shiq qo'yilsa, taom yana ham lazzatli chiqadi. To'g'ri. Va hozir mana shunday kayfiyatda, yuqori kayfiyatda mehmonimizni taklif etsak. Mehmonimiz mehmonimiz ajoyib inson. Mehmonimiz bilan mana Rano xondan avval aynan mana shu mehmonimiz bilan men televideniyada juda ham ko'p sevimli telekanalning keyinchi tajriba oshirdim va u yerda juda ham yaxshi ko'rsatuvlarda birga charxlandik. Navbatdagi mehmonimiz Zulfiya davlat mukofoti sovrindori, jurnalist, boshlovchi, bloger Kamola Ermatova bugun studiyamizda mehmonlar. Assalomu alaykum, Kamola xon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kamola xon, xush kelibsiz. Tong muborak. Kun xayrli bo'lsin. Juda xursandman sizlarni ko'rganimdan. Sizga ichadimi? Biz qanchalik baxtiyormiz. Rahmat. Siz hech ichadimi? Kelgan joyingizga boshqacha shu muhtam o'zgarib ketdi deb ichadim. Hozir Rano opa efir ortida sizni so'zlaringizni tinglab turgandim. Atrofingizdagi odamlar sizga qanchalik ta'sir ko'rsatadi? O'zi bilasizmi, mana pozitiv insonlar pozitivlarni o'ziga tortar ekan-da. Negativ fikrlaydiganlar faqat shu negativ insonlarni odamlarni orasida yurishar ekan. Shuning uchun aytamanki, nafaqat men kirib kelgan joyimda quyosh paydo bo'ladi, vaholanki hozir yomg'ir yog'ib turibdi, balki sizlar ham mana shundaysizlar. Shuning uchun ham qaysidir ma'noda bir-birimizga tortish kuchlari bor nazarimda. Tortib sizni mana o'rtaga, stulgacha tortib, mana shu yerga tortish kuchasi. Kamolaxon bu yerda o'zimizning mehmonimiz. Rahmat. Bizning mehmonimizlar. Xush kelibsiz Kamolaxon. Xush vaqt bo'ling, katta rahmat. Sizga unaqa havo ta'sir qilmaydi, qanaqasi ta'sir qiladi? Masalan, kimgadir g'am g'ussaga cho'mib qolsa, kimdir aksincha energiya oladi. Men energiya olaman shu havodan. Sizda qanday? Sezdim, chunki mana shu davrga kirib kelishimiz bilan sevimli telekanal ijodkorlari qalbida o'sha o'z kayfiyatini qalbida paydo qiladigan insonlarligini ko'rdim va bundan xursand bo'ldim. Avvallari o'zim ham qaysidir ma'noda ob-havoga qarab ish tutardim. Masalan, agar yomg'irli, bulut havo bo'lsa, kayfiyatimga salbiy ta'sir qilib qoladi. Lekin hozir mutlaqo unday emas, chunki haqiqatda aytganingizdek, atrofimizda yaxshi insonlar, pozitiv, hayot go'zal, chiroyli. Shuning uchun har doim shu qalbimizda qandaydir quyoshni saqlab yurganimiz, o'sha quyoshni o'zimiz bilan olib yurganimiz, menimcha har bir qadamimizda o'z ifodasini yoki aksini ko'rsatadi. Kamola, aytingchi, erta tong siz uchun qanday boshlanadi? Tong hozir endi ko'pchilik onalar uchun ta'til, chunki farzandlarimiz bog'chaga borishmayapti, maktabga borishmayapti, uyda. Shuning uchun bizda tong biroz kechroq boshlanmoqda hozir, chunki bolajonlarimiz soat 10, 11 deyarli tong yorishgandan keyin uyg'onishadi, kech uxlashadi, turli mashg'ulotlar bilan uyda band bo'lishadi. Endi onalarimizga-ku bilasiz, ta'tilni ham boshqa kunni boshqa qismini ham farqi yo'q. Shu erta tongdan turamiz, nonushta tayyorlaymiz oila a'zolarimiz uchun va o'sha tanani tetiklashtiradigan juda bir yugurib mahallani aylanib kelmasak ham, lekin uyni o'zida mashg'ulotlar bilan shug'ullanaman. Ha, albatta. Chunki energiyaga to'ldiradi baribir organizmni. Xo'p, bu borada Avrorchi shu xotin birga qilasanmi ertalabki badan tarbiyani yoki bu sen o'zing qilaverman, o'zingda uxlayman degan bir ikki soat. Endi har bir vaziyatda har xil, doimiy har kuni badan tarbiya bilan shug'ullanmaymiz, buni to'g'risini aytish kerak. Faqat shu bilasiz, ayollarga qilgan uy yumushlari ham xuddi shu badan tarbiyadek o'taveradi. Yaxshi. To'g'ri aytasiz. Va bilasizmi, ertalab qanday boshlasang, tongni mana shunday o'tadi deyishadi. Ertalab tongni qanday boshlasang, haqiqatan shunaqa bir ayollar bizni
garmonlarımız oynab duradı. Doğrusu, har doğru mu? Emotsiyaga boy. Naqa kayfiyatni yo'qolmaymiz. Bazan şu noto'g'ri turibdi, şu xiyola noto'g'ri turibdi, kayfiyatimiz tushib ketadi. Shunda qanaqadir qo'lga oladigan o'zingizning mashqlaringiz bormi? Chunki biz ayollarga to'g'risi ba'zan juda emotsionalsizlar. Mana o'zingiz bilasiz-ku, to'g'rimi? Bo'ladimi shunaqasi? Emotsional ayollar. Emotsiya bilan hissiyotga berilganmiz. Shunda qanday qilib? Aqlga ko'ra ham baribir ayol kishi o'ylaymanki, shu qalbiga, yuragiga ko'proq quloq solamiz biz. Erkak kishilar, to'g'rimi Samandar aka, ko'proq biror bir vaziyatda ha, mantiqqa asoslanasizlar yoki o'sha aqlni ko'proq ishga solasizlar, lekin ayollar shu emotsiyaga boy, hissiyot bilan o'sha aytganingizdek piyola noto'g'ri tursa ham yoki o'sha sut toshib ketsa ham darrov qizishib, voy endi mana yana bir ish bo'ldi, erta tongdan gazlarni ham yuvib chiqishim kerak. Endi hayot shunisi bilan qiziq, doim bir xil ham ishimiz o'xshab chiroyli ketaversa unda nima ma'no qoladi? Nima? Shuning uchun baribir o'sha balandliklar, pastliklar, kayfiyat ko'tarilishi, tushishi bu nazarimda tabiiy holat, shaxsan men uchun uncha katta e'tibor bermayman. Bu hayot. Hayot har doim bitta maromda emas, turli xil bo'ladigan hayot. Qarama-qarshiliklarga qarshi kurash hayot demakdir. Edmond. Agar eslasangiz, Abbot If qal'asini mahbusida. Endi har kuni ertalabdan erta tongdan yoki bo'lmasa kun davomida aytaylik, siz har xil oilangiz uchun, farzandlaringiz, bola-chaqangiz uchun qolaversa, go'zal-go'zal juda ham mazali taomlarini obunachilaringiz uchun ham Instagram tarmog'iga joylashtirasiz-da, ko'rasiz. Chunki men o'zim shaxsan ayolimdan bilaman, u kuzatadi sizni doim. Ko'p kuzatadi va aytadiki, qayerdan shuncha kuch topadi bu ayol hammasiga deydiz-da, shuncha narsaga qanday ulgurar ekan deydi-da, men aytaman endi daqiqa-daqiqa bo'yicha hammasini hisobini qilib chiqadi-da. Ayollar ulguramiz. Siz kelinoyimdan so'rasangiz, o'zing qanday ulgurasan deb, ular ham xuddi shu javobni beradilar nazarimda sizga, chunki Ranufa haqiqatda mana uy yumushlari. O'zing qanaqa ulgurasan deb deyman. Shunday albatta, chunki ular ham ulguradilar, doimiy ularni ham kuzatib boraman ijtimoiy tarmoqlarda va hozir xayolimga bir fikr kelib qoldi, Ranufa. Hell Elrod ularni yozgan Magi Utra kitoblarida o'qigansiz-a? Shunda aytiladi, odamni, insonni yon atrofidagilar unga yoki o'sha yaxshi yoki yomon yoki pozitiv yoki salbiy negativ ta'sir qilishi mumkin. Masalan, agar mana hozir Samandar aka sport bilan doimiy shug'ullanasiz-a? Agar siz sport zaliga borish uchun yoningizda o'sha doimiy sizga energiya berib turuvchi, doimiy sizni qo'llab-quvvatlab turuvchi yoki Samandar qayerda qolding, yetib kel, men shu yerdaman deb sizni ha shu sport bilan shug'ullanishga chorlab turuvchi inson yoki do'stingiz yoki ustozingiz yoki o'sha bilmadim sport ustasi bo'lsa, sizda nazarimda qiziqish yana ham yuqori bo'ladi va mas'uliyat bo'ladi yelkangizda. Meni poylab turishibdi, meni kutishyapti, faqat men o'zim emas, mana meni sog'lig'imga yoki meni hayot tarzimga mas'uliyat bilan qayg'urib qarayotgan insonlar atrofimda bor deysiz va shunga yarasha harakat qilasiz. Shuning uchun aytamanki, mana hozir tong qanday boshlanadi yoki kayfiyatimizga salbiy holatlar ta'sir qiladimi yo'qmi, shu jihatdan olib qarasak, biz ayolmiz, bizni turmush o'rtoqlarimiz qaysidir ma'noda bizdan energiya olishadi. Shuning uchun ham biz ha, energiyani faqat ayolda oladi. Ha, oladi. Shunday. Shuning uchun biz har qanaqa holatda, har qanaqa vaziyatda ham o'zimizni o'sha qo'lga olishga majburmiz qaysidir jihatdan, yon atrofimizdagi yaqinlarimiz uchun ham. Albatta, ilojimiz yo'q. Bolalarga ham o'z vaqtida o'sha mehr, e'tiborni ko'rsatishimiz kerak, chunki bolalar ham onalardan ko'proq oladi energiyani bolalar. To'g'ri aytasiz. Bola onadan oladi albatta, har qancha yo'lda. Mana kuni kecha O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Dilbar Ikromova 73 yoshlarida olamdan o'tdilar. Men nima desa bo'ladi? Avvalo ruhlari shod bo'lishini, bu insonni oila a'zolariga sabr toqat tilayman. Hozirgacha ijod qilib kelayotgan nima deydi, ijodim davomida, umrim davomida mana 99 yilda Kamola birinchi marta kinoga tushish baxti nasib qildida va shunda Chayangul filmini olishgan paytda Xurshid Do'stmuhammad asarlari bilan Sobir Nazar Muhammedov olganda bu filmni, onamni Dilbar Ikromova, otamni Obid Yunusov o'ynaganlar. Men ikki zabardast inson bilan, qolaversa Abdurahim akam Abduvohobov bilan ham ota bolalar filmida rollarini o'ynadi. Juda ham o'zbek san'atida katta yo'qotish bo'ldi va oilalarga sabr toqat tilaymiz. Hozirgi bo'lib o'tgan roligimiz yoki lavhamiz ham aynan shu borada bo'ldi. Albatta, hamdardlik bildiramiz, ruhlari shod bo'lsin.
to'g'ridan to'g'ri efirda bo'lib turadi shunaqasi biz bolalar sahifasiga bergandik. Demak, hozir aynan shuni fursat ekan bu sahifamizni ham albatta taqdim etmoqchi edik. Ruhlari shod bo'lsin. Biz eslimiz bizni qalbimizdalar, har bir rollari, har bir nafaslari, har bir kulgilari, ularni butun dunyoga o'sha shodlik taratishlari bizni qalbimizda, bizni xotiramizda. Ruhlari shod bo'lsin. Albatta, shunaqa bir vaziyatlar bor, endi bu hayot deyishadi. Lekin topishlar ham bor, to'g'rimi? Siz yaqin orada shu topganingiz nima bo'ldi o'zingizga? Haqiqatda hozir to'g'ri eslab o'tdik, o'z o'rnida ustoz san'atkorlarimiz, ularni har bir ijro etgan o'sha durdona asarlari, bir kichik bir epizod bo'lsa ham, tomoshabinni yurak-yuragiga, qalbiga kirib boradigan rollar orqali biz ularni hali uzoq vaqt xotiralaymiz, eslaymiz va o'sha qalblarimizni saqlab yuramiz. To'g'ri hayotda topishlar bor, yo'qotishlar bor. Hozirgina aytib o'tganimizdek, hech narsa bir tekis ketmaydi. Hozirgi aynan mana shu vaziyatda topganlarimiz va ko'proq anglaganlarimiz shu bo'ldiki, bir-birimizni qadrimizga yanada ko'proq yetyapmiz. Albatta. Har bir mayli oldin avvallari yil, oy, kunlar, haftalarni qadrini bilgan bo'lsak, endi har onni, har lahzani qadriga yanada chuqurroq yetishni boshladik nazarimda. To'g'ri. Nafaqat biz davradagilar, balki bizni tomosha qilayotgan tele tomoshabinlar orasida ham hozir shunday fikrda o'tirganlar bo'lsa ajab emas. Yanada bir-birimizga mehrimiz ortyapti, muhabbatimiz ortyapti, ko'proq e'tibor beryapmiz. Mana shunday. Biz uchun muhim bo'lgan yangiliklardan yana birini sizlar bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Yangiliklarimiz shundan iboratki, hukumat qarori bilan ilhom mukofoti ta'sis etildi. Xabaringiz bo'lsa kerak bundan. Ilhom mukofoti ta'sis etildi. Qarorga muvofiq ilhom mukofoti bilan taqdirlanadigan tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Mukofot shoir va yozuvchilar hayoti hamda ijodini o'rganish, ularning asarlarini tarjima qilish, shu asosda tadqiqotlar o'tkazish, kino va sahna asarlarini yaratish kabi ma'naviy, ma'rifiy, ilmiy ijodiy jarayonlarda eng yuqori natijalarga erishgan oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan hamda faoliyat yuritayotgan yoshlarga beriladi. Ana, keyingi ikkinchi qismini, mana shu sevimli ko'rsatuv ikkinchi qismini xush xabar bilan boshladilar Samandar. Eslatib o'tamiz, bugun bizni mehmonimiz teleboshlovchi, jurnalist, bloger Kamola Ermatova va bundan tashqari Avtoradioni direktori hisoblanadilar. O'sha yerda eng zo'r jamoani yiqqan, o'sha gullatib yashatib, o'sha to'lqinlar orqali, radio to'lqinlari orqali odamlarga kayfiyat bag'ishlashda katta hissasini qo'shayotgan ajoyib inson. Yana bir bora xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Juzimada mazza qilib suhbatlashyapmiz-a. Kamolada ham juda ham hozir suhbatlashib, o'zi avval ham doim bilardimki, Kamola baribir ko'p kitob o'qiydi, kitobni yaxshi ko'radi va psixologiya bilan, falsafa bilan qiziqadi albatta. Shuning uchun ham qanaqadir bir xil paytlarda haligi qarashlarimiz bir-biriga o'xshash yoki tanish psixolog bilan suhbatlashish sizga maroqlimi? Maroqli, nafaqat menga, hammamizga nazarimda. Hayotimizga kirib kelgan har bir insondan biz ko'p ma'lumot olamiz, nimadir o'rganamiz, saboq olamiz. Demak, siz hozir aytmoqchisizki, o'sha biz sevgan, xuddi o'sha biz sevgan. Odamlarga aytaman-da, haligi psixologga borish kerak, murojaat qilishingiz kerak desam, men nima jinnimanmi, psixolog uchunman deydi. Aka, siz aynan jinni bo'lish shart emas, psixolog uchrash uchun. Psixolog bizni doim har tomonlama aql, hayotimizni chiroyli qilib tarab berish uchun yordam beradi bu odamlar. Bilasizmi, psixologlar mana shuni qil deyishmaydi, haqiqiy psixolog. Bunday qilsang bunday bo'ladi. Mana bu yo'ldan borsang mana bunday bo'ladi. Tanlash o'zingdan deb aytadigan tanlovni o'zimizga qo'yib beradigan Irodaxon tashrif buyurganlar. Iroda O'tarova, psixolog, numerolog. Marhamat. Assalomu alaykum. Iroda, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Iroda, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xursandmiz seni yana bir marta ko'rishdan. Ko'proq-ko'proq. Biz benihoya baxtiyormiz. Siz bir marta tashrif buyurdingiz va o'sha oxirgi tashrif buyurganingiz o'zida menni o'zimni hayotimda juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Bir marta, ikki marta emasmi? Ikki marta keldilar. Bu uchinchi marta tashrifladi, adashmasam bo'ladimi? Adashmayman, kechirasiz. Ikki marta. Bir marta. Bir martami? Nimaga? Ikki marta kelgansiz. Mayli, tushimda ko'rdim. Qalblar yaqin. Yo'q, numerologda xotira yaxshi emas. Yoki biz boshlovchilar ozgina xotiramiz. Ikkinchi marta yaxshilab suhbatlashganmiz. Ha, numerologiya bo'yicha. Ha.
va hozirgi paytda biz yuqorida internet ijtimoiy tarmoqlar orqali ham so'rovnomalar berganmiz. Atrofdagi insonlarni bizga ta'siri qay darajada kuchli? Darvoqa o'shani ham aytib o'tdi-ya, Telegram ijtimoiy tarmog'iga atrofingizdagi odamlar sizni taqdiringizga ta'sir qilishini bilasizmi degan savolga Telegram ijtimoiy tarmog'idan 80% yurtdoshlarimiz ha deb javob berdilar, 20% yurtdoshlarimiz yo'q deb javob berganlar. Aytib o'tdim-man, endi bu yerga e'tiborni. Shu borada gaplashsak, shu borada suhbatlashsak. 80% ha degan bo'lsa, bu katta rezultat, chunki odamning hayotida nimadir o'zgarish qilmoqchi bo'lsa, nimadir qoniqtirmayotgan bo'lsa, birinchi navbatda atrofdagilarni analiz qilish kerak. Kim bilan suhbatlashaman, kim menga ta'sir qiladi? Chunki odam o'zi gapirgan gapidan, eshitgan gapidan ustanovkalar o'ziga yaratib boradi, o'ziga plan qo'yib boradi, tam yangi orzulari paydo bo'lib qolib, kimgadir aytib bersa, u ey qo'y, bu bo'lmagan gap deyish mumkin, chunki u odam o'zini qobiliyatlaridan kelib chiqqan darajada maslahat beradi. Keyin bu odam ana to'g'ri, nima men unaqa orzu qilib qoldim deb sekin yopib qo'yadi bu temani. O'shancha shuni bugun yaxshilab ochib odamlarga yetkazishimiz kerak. Ayniqsa uy bekalariga bitta ikkita aytadigan maslahatim bor. Qari-qari qanaqa maslahat? Masalan, ko'p ayollar dekretda o'tiradi 2-3 yil. И zerikadi, to'g'rimi? И ularning asosiy ishi nima? O'rtoqlari bilan telefonda gaplashish, qo'ni-qo'shnilar bilan gaplashish, uydagilar bilan gaplashish. И вот любой qiz bola o'tirganda o'ylaydi, что mana hozir dekretim 2-3 yil yashab o'tsam, keyin nimadir erishaman. И lekin o'sha telefonni razgovor nimadan составляется? Iborat bo'ladi. Nimadan? Nolishdan, kim yomon, kim qanaqa, g'ibat, keyin bu g'ibatga uy atroflar, keyin qo'shni, keyin tanishlar, keyin blogerlar ham kirib ketyapti hozir. Ana uni ko'rdingmi, nima kiyib olgan, qatga borib olgan. Mana shunga odam energiyasini ketkazadi, lekin bu odamni juda pastga tushiradi. Chunki Assalomu alaykum. Xushlar ham paydo bo'ldi. Qarshi oldim. Azgina, shuna bo'sh turibdi joyim. Juda ham azgina kech qoldingiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Azgina uzr so'rayman. Har xil vaziyatlar bo'lib turar ekan hayotda. Sizni ko'rib turgandan juda ham xursandman, Iroda. Bugun qarang, kelishingiz bilan baribir nima yig'ib yo'qdi desam. Fikr zo'r ketyapti, zo'r joyga berib qo'ydingiz. Bo'ldi, ketdi. Lekin eshitishni davom etamiz. Zo'r narsa gapiryapti. Ha, gapimni qisqa qilib aytmoqchiman. Agar qizlar telefonda gaplashganda 1 soat gaplashsa, ichida 100% g'ibat, nolish bo'ladi. Lekin 10 minutni ichida xol-ahvol so'rab hayotida nima o'zgarishlar bo'layotgani hamma narsa yaxshilik yetadi-da. O'shandan boshlash kerak. Birinchi o'chirib, men kim bilan gaplashaman, nima haqida gaplashaman, chunki qancha ko'p problemangizni gapiraversangiz, u energiyangizni olib, kuchayib, yangi formalarga aylanib, sizga yangi tashvish bo'lib keladi. O'shaning uchun nimadir hayotingizda yoqmayotgan bo'lsa, birinchi o'chirib, kim bunga sababchi emas, o'zim nima qila olaman bunga? Hozir men nima qilishim kerak? Bo'ldi, mana shu dugonam bilan kelishaman. Men sizga bu bilan hamma yon atrofingizni yo'qib tashlay emas, yo'q, bizning ota-onamiz bor, opa singlimiz bor, har kim har xil ta'sir qiladi, lekin определённый граница qo'yamiz. Shu o'rtog'ingizga aytasiz. Bilasanmi, men charchadim nolishdan, gapirishdan. 2 yil bo'ldi mana san bilan nolib telefonda gaplashamiz, hech nima o'zgarmadi. Davay biz san bilan bitta kitob o'qiymiz, yoki bitta bir trening o'tamiz, i rezultatlar bilan bo'lishamiz. Faqat shu bo'ladi temamiz. I har kim o'ziga nimadir motivatsionniy там тренировки o'ylab topsin, o'sha bilan bo'lishsin. Men bugun 10 minut o'qidim, men bugun 10 minut там например, потанцевала, да? Музыка это терапия. Uzr, ruschim ketdi. Muzika odamni davolaydi. Jahl chiqsa telefon qilib yomonlashardi emas. Muzika bilan o'ynab chiqarib tashlasa bo'ladi buni. I musiqa, musiqa bitta shu yoqing bitta. Yomon sezgirdi. Musiqa beradi shu kayfiyat. Da, musiqa kayfiyat beradi. Okay. Mana. Вот снова вовремя пришла. Мана, мы сыра хотим. Вот это, бля, юг дизайн писать, мана. Но вчера не устала, походу? Я устала. Musiqa demak zo'r kayfiyat beradi. Shunaqa qilib kelishib olish kerak demak, qo'ng'iroq qilgan odamga. Bo'ldi, tamom, g'ibatga vaqt ketmaydi. Raqs tushamiz undan. Raqs tushamiz. Vot любой qiz bola analiz qilib ko'rsin, 10 minutdan nariga o'tmaydi gaplashish, agar o'tda g'ibat, nolish bo'lmasa.
Xola xol so'rashga 10 minut yetarli. O'rtog'i lekin keyin o'rtog'i yo'qotib qo'yishi mumkin. Shunisi bor. Odam o'sishni boshlaganda ili uni yon atrofi o'sadi, ili yo'qolib ketadi. U o'ziga yarasha boshqa atrof topadi. O'shaning uchun atrofingizdagi odam sizga qadrli bo'lsa, birinchi etib ko'rasiz, men o'zgarmoqchiman, men hozir mana shu gapirishni to'xtataman deb o'qishni boshlayman. U odam davay menga ham shu kerak, men sen bilan desa, birga o'sasizlar. Bor. Men o'zim komfortni gaplashib o'tiraman desa, boshqa o'rtoqlar bilan pajalosta ketsin. Bu odam o'sadi, buni atrofida boshqacha odamlar paydo bo'lishni boshlaydi. Lekin bizada nafaqat o'rtoqlar, ota-onamiz ham, aka singil, shunaqa odamlar bo'ladi. Ular bilan aloqani uzmaysiz hech qachon. Bu noto'g'ri. Lekin o'zingizga granitsa qo'yasiz. Plan va reza etmaysiz. Xola-xol so'ring. Ota-onangiz keldi qachon so'ring? Ha, mehr. Mehr, muhabbat. Har bir odamni borligicha qabul qilib, yaxshimisiz? Nima hayotingizga o'zgarishlar bor? Voy, shu odam haqida so'rasa, u odam xursand bo'lib aytib beradi. Zato bunga aytishga hojat qolmaydi. I hech kim bunga potom negativni влияние оказывать не будет. То есть планыны bo'lmagan gap, yig'ishtirib qo'y degan gap bo'lmaydi. Odam sekin o'zi orzusini qo'yib, o'shanga qarab intilishi kerak. O'shaning uchun bugun men bitta texnika aytmoqchiman. Har bir odam o'zi qilish kerak, buni obязательно. Har kimda kamida 5-ta 7-ta yaqin odami bo'ladi, har doim sekretini aytadigan, maslahat so'raydigan, problemada telefon qiladigan. O'shalarning ismini yozib olinglar, masalan, kimdadir 4-ta bo'ladi, kimdadir 7-ta bo'ladi-da. Tam kimdir onasi bilan maslahatlashadi, kimdir otasi, opasi, singlisi, keyin kimdir ota-onasi bilan umuman maslahatlashmaydi, faqat 7-ta o'rtog'i bo'ladi. O'sha odamlarni yozasiz. И mana любой успешный, позитивно ойлайдиган одам 100% qilib olamiz. Masalan, bir odamlar bo'ladi, shunaqa hamma narsaga ishonadi. Men yangi proyekt qilmoqchiman, siz davay deydi, eshitib ham turmay. U tebe всё получится deydi. Shu odam 100% pozitiv sizga to'g'ri влияние qiladigan odam. Kimdir bo'ladi, jinnimisan, bu nima bu seniki? Yig'ishtirib qo'y, hech qachon bo'lmaydi bu. Da, yo'q, o'ylayapsan. Odam rezka nimasi tushib ketadi. O'ziga samotsenkasi, xohishi. Chunki maslahat so'ragan odami o'zini dunyoqarashdan maslahat beradi. Masalan, bitta qiz uyda o'tirib, men o'ylandim, men bloger bo'lmoqchiman desa, o'rtoq aytadi, "Voy, bo'lmaydi, bo'lmaydigan gap bu, nima bu, senga bloger" deb yomon gapni gapirish mumkin. U qiz o'zini o'ziga kelib ko'rdi bu blogerstvani. U birinchi o'ziga keldi, nimaga menga bloger bo'lish ideyasi kelmadi? Men bo'la olamanmi bloger? O'ylanib ko'radi, erinadi, o'ylaydi, turib rasmga tushish kerak, harakat qilish kerak, bo'lmaydi. O'rtog'iga aytadi, "Qo'y, yig'ishtir bu gapingni. Mazza qilib telefonda gaplashib o'tiramiz" dedi. O'zidan kelib chiqib aytadi. Da, o'zidan kelib chiqib. O'shaning uchun plan bo'lsa, maslahat so'rash shart emas. Odamga plan kelsa, o'shanga kucham beriladi. Просто так идея boshingizga kelmaydi. Значит, hamma imkoniyatingiz bor o'shani amalga oshirishga. O'zingiz o'zingizga nima to'siq qilishingiz mumkin. Ne to odamlardan so'rab. Lekin yaxshi yomon odam bo'lmaydi. Sizni o'ylash doirangizdagi odam bo'ladi. Undan balandroq bo'ladi, pastroq bo'ladi. Lutshi uspeshni odamlardan so'rang. Uspeshni odamlarga qarash kerak. И o'sha 7-ta odamni analiz qilamiz. Masalan, onam deysiz, necha foiz beramiz? Men yangi ideya bilan kelganimda nima deydi? Kimnidir onasi har doim ishonadi bolasiga. Davay bolam, mendan nima yordam? Men seni qo'llab-quvvatlayman. Bitta joylarda qo'rquv bo'lishimga, voy, faqat men qo'rqyapman. Zanchi 80% deymiz. Odamimizga kelib aytsak, bo'lmagan gap, o'sha o'tir bankda turmasdan, o'sha oylikka. O'sha ishing yaxshi bo'ldi, o'sha ishingni qil. Nikakoy blogerstvo. 30% qo'yamiz. O'rtog'imiz telefon qilib, endi undan xoloq so'ramoqchi bo'lsak, hamma dardini aytib beradi. 10% u qiz. Shunaqa qilib 7 ta odamni foizlab yozib chiqasiz-deb, общий summasini складываем. Ну там 100, kimdir 80, 30. Общий итогни o'sha odamlarning soniga bo'lamiz. 7 ga bo'lamiz. Kimdir 4 ta odam hisoblagan bo'lsa, 4 ga bo'lamiz. Keyin sizni o'zingizni rivojlangan protsentingiz kelib chiqadi. Siz o'zingiz qancha pozitivnisiz, sizga ishi qancha o'sish kerak. Kimdadir 40% kelib chiqadi, kimdadir 60%. Keyin o'ylaysiz, "Mana men qattaman." A, demak, o'zingizga mos bo'lish kerak. Ya'ni o'zingizni o'sish darajangizni aniqlab olar ekansiz bu texnika orqali. Shuncha yana qancha ishlashim kerak o'zimni ustida? Значит, sekin-sekin o'sha odamlarni ili tema o'zgartirasiz, ili bandman deb har doim band bo'lasiz. Razgovor 10 minutga. Rostdan ham band bo'lib qolasiz, bilasizmi siz? Rostdan ham chaqirishsa yo'q. Vaqti yo'q-da. Odam o'ziga plan qo'ysa,
Вот осаман деса, осмей қамейді. Нымадыр қыламан деса, онге импонент кеп келу ұрады. Лекен бітті нәрсаны біліш керек. Адам бе идея келді ма, значит импонеті бар. Лекен адам өзі тәнлейді. Могу или не могу? Қылалый ман деса ям, қылалмей ман деса ям, икелесі де ям, 100% хақ. Генри Форд. Шы формула кеп чығады. Ошан үшін ман қылалый ман, манге шы идея келді ма, значит ман қылалый ман деса, осады. Лекен, машы пайтты нема қылыш керек. Инстаграм бар. Қазы қамымыз инстаграмда отырамыз. Қарқыр блогерлер бар, юлдүзлер бар, четелінің блогерлері. Ошаны қайотларыға қарап, өргені башлайсыз. Кім еқады сізге? Машы блогер еқады ма? Немасы сізді башқача? Сіз қанақы фікірлейсіз? Нема ошаны өргенсейіз болады? Ошан үшін инстаграмның тоғыры ішәтіш керек. Хасат қылыш кемаз, сықылыш кемаз, онда барманда ео, о адамда ем, икіта қол, икіта ая бар, сізде ем, икіта қол, икіта ая, бітті кәлі бар. Леке көпінші етшеді, мәні тоғам, амагим, отан қыбермаген, бүнді имконият көпіра, мәнді имконият кәмірі адып, көп ештіма, дейшіп қасында. Адам қыламан деп, шынды сораса, мән шынды қымақ чына, ілтімас, мәнге юл көрсат, ярдан бер десе, қаттан импонент кегені білмей қалады. Чекі бұқылейді, ұны пүлі бар дейді. Ұны пүлі бар дейді. Ауна тәміші бар дейді. Ауна импонент бар, ауна ақылы бар. Дейшеді, лекен нұл бұшына қатты назар. Шіз көп мә, 5-6 парзан дейіз бұ амы, болалар бар мә, фарқы ек, қамаларсын епілейсіз, болалар қақты бекар кетмәдім. Нұлы үші, сахифамыз бар мә? Ең мұқымы, ең мұқымы, қазіргі боладыған сахифаны көрелейді, ана оның әкен біліп аламыз. Шу сахифаны өткіз барыш керек емес. Болалар. Сахифаларға әкші етіп бар беріш керек. Мархамат, көрам. Эфирдамыз, Құсынара қан кегенлендік, еңе ем қайфердар көтарылды. Мен бекарға қазір жайым өзгәттір оғандым, қайран болмайлені, мәге ортаға шу алды сәмендарды. Біз қазір 2 жамаға болынгенміз, екі 2 жамаға өзлерінің ойынларының башлаштан әвәл, Камала қандан біз бітті ілтімас қылардық, яқшы бір монолог мұ, я бір шер мұ, қып есілі. Мәндәрім, нәмедір қақва. Қақва алып келейді. Бітті қолларызна қақва үшейді. Құртырдым. Болды, қақва. Әлігі орталарымызға қазылашып, еше су үшмеген қолларызнан чай чейлік. Сам, қақва болды біттәсі. Сіне оны қыды әпші. Ма әкіп ешекке су берген мұ сәді? Сам, ек, әбі құлды. Ешекке су берген. Енді оланларым, Normalde mikrofonun rejissörümüz mikrofonu havan edgeller için. Ortağla indi, bitti hazır Kamala Khan'dan. Yakşı bir, ya avval kahvanı içi var eyleyim ben. Yakşı bir monolog, yok ki şiir oku bir şiir bola kalsın. Şiir bola kalsın. O şey, bizge hamişe sevimli bolgen şair Muhammad Yusuf kalemlerge mansup. Endi davramız kızlardan. Koprak ibaret samandaraki, hapa boluş yok. Hapa boluş yok. Çırali satırlar. Kız bar oynayın faizi bolak deydiler. Cennet yolu kız bar yolak deydiler. On girimde oğlum yok deyip oksimayın. Tağ bolması kırkam tırgak deydiler. Elinin baktı batırlarge yar bolsın. Baktımızge kızlar daim bar bolsın. Kız yok yurtke kokilemler sep toşar mı? Kelini yok toylar toyge okşar mı? Kız bar ki olke aman korgan but. Kız kutması yigit Алов кечар ма? Жанлар илхақ, илінчілер тумар болсын. Бақтымызге қызлар дайым бар болсын. Спасибо. Чыралі шыр? Жүді чыралі. Роста бар болейліге. Аш прямайды да? Урашки. Бар болсын дегенізге чыралі өтір болшы көйімді. Ирады яқшы мұсыз? Көздәріз жүдейін чыралі. Үсветінде көрін тұрпты. Сізге савалым бар. Бақт бұны ма? Хороший вопрос, следующий вопрос. Бахт, шутка. Бахт. Енді бахт өзі біліз, бітті гәп білән еті болмейді. Бахт біліз ма, ман үшін бахт. Одам қанақ ақуалды болмаса, қатыр жам, ішінші өзі де болып, благодарный. Минадарчылық, минадарлық. Шүкірана әчтен тоқтамей. Бұр қайатыдан зап алып, шүнге ем мен шүкір, шүні ем зор қыламан деп яшап біліші бақыт. Чүнкі ең бой ба дәвләт адамын бақытсы болшы мүмкін. Ең кем бақыт, хеш намасы ең адам жүді бақытлы болшы мүмкін. Чүнкі бақыт, бұ қар қыл понятия қар кем үчін. Ман үчін қатыр жамлик, ишаншым нама болшы, арзуларымге ишаншым 100% болшы, ва мінна дарчылік, шүкір оналік. Бақыт бұ нема деген савал бердім, самандарге.
baxtni hamma har xil tushunadi-da. Mana hozir Iroda deyarli hammasiga to'liq ta'rif berib o'tdilar deb o'ylayman. Baxt Gahor Zokirov aytardilar. Bolam baxt daqiqalarda ekan dedilar-da. Mana shu o'tirgan daqiqamiz ham biz uchun baxtli daqiqalarda. Chunki xotirjamiz. Uyimiz xotirjam, uyimiz tinch, yurtimiz. Har bir daqiqada men o'sha o'tirganimga shukrman, shu yerga kelganimga shukr deb aytsangiz, undan baxtli odam bo'lmaydi. Odam ichida har narsaga shukr aytib bilsa, shu eng katta baxt. Rostdan ham. Eng yomonlikda ham yaxshi narsa topib Allohga shukr desangiz, bu eng katta baxt. Hozir Kamola juda ham chiroyli she'r o'qib berdilar-da hozir. Zo'r ayollar, go'zal ayollarimiz to'g'risida-da. Oilada ayol kishini borligi erkakni erkak qilib turishida juda katta ahamiyati bor ekan. Shuning oilamizda onalarimizning borligi ham eng katta baxt birinchi o'rinda onalarimizning borligi. Chunki aytishadi-ku, onasi bor odamlar hech qachon qaramaydi deyshadi. Endi aynan baxt tushunchasiga endi Kamola xonning qarashlari qanday ma? O'ylab turibman, hozir shu fikrlardan xulosa o'zimni qarashlarim bilan umumlashtirib aytishim mumkinki, baxt bu hozir va shu yerda yashay olish. Chunki ko'plarimiz mana Iroda xon biladilar, kimdir o'tmishda yashaydi, kimdir kelajakka o'tib ketib qoladi, lekin aynan mana shu hozirgi soniyalarda aytganingizdek, hozirgi daqiqalarda yashay olish nazarimda eng katta baxt. Chunki quvonch shu yerda, shodlik shu yerda, rohat shu yerda, hayot shu yerda va mana shu daqiqa, mana shu soniyalarda. Siqilaman desa odam har xil ahvolda siqilishga bahona topadi. Kimgadir obязательно nimadir yetmaydi. Odam mana bo'ldi, baxtliman, hamma narsam bor deb hech qachon aytmaydi. Nimaga? Bitta vertolyot sotib olib, bitta samolyot etgandan keyin, endi Ispaniyada villa yetmayapti, yoki Ispaniyada bor Mayamida yetmayapti deb aytadi. Obязательно kam bo'ladi. Lekin men har doim baxtliman. To'g'risi, har kun. Siz eng zo'r yo'li bor ekan baxtli bo'lishi, halovatga to'la bo'lishi bu yaxshilik qilish ekan. Mana shu tadqiqotlarda isbotlangan, ya'ni inson nimadir oladi-yu, to'lmaydi. Azginadan keyin yana o'sha bo'shliq paydo bo'lganda, lekin yaxshilik qilsa, buni kuchi juda ham katta ekan. O'rtoq faylasuflar. Keling, boshlaymiz. Ikkita jamoaga bo'linib. Jim o'tira olmadim, o'tira olmayman. Bilaman. Bundan keyin bilasiz-ku. Endi boshlaydi. Endi boshlaymiz. O'yin o'ynaymiz. Men so'z aytaman, mavzu. O'sha so'zga sizlar qo'shiq topishingiz kerak. Kelishdikmi? Bo'ldi, so'zga qo'shiq. Komanda, ikkita jamoa. So'zga qo'shiq. Bir, ikki tarafdan. Husnora hamda Iroda, Kamola hamda Ranoxon. Har ikkala jamoada ham, lekin sizlarning jamoada bu jamoada bitta kuylay oladigan odam bor, bitta kuylay oladigan odam bo'lmaydi, mayli, boshlab ko'ramiz nima bo'larki. Gul. Gul degan mavzuga qani bitta ashula. Bizami? Ularmi? Farqi yo'q, kim tayyor bo'lsa. Gul. Gul. Farqi yo'q, rus tilida o'zbek tilida bo'laveradi. Sizda bitta bo'ldi hozir. Я люблю тебя. Тебя, это уже было же. Разговаривали цветы. Хорошо, один-один. Один-один. Диджей Ромео. Миллион, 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 алых роз. Йо-йо, мавзу. Гуль барку бетта, роза. А, мавзу. А, боль, боль, мавзу. Боль, чунда. Чунда, отгасы. Келгин гюлым, эркелагин, бах болагин. Ay, so'zlaringdan shifo topib sog' bo'layin, mana yerda gul to'g'risida mavzu. Xo'p, endi keyingi mavzu? Keyingi mavzu. Sartarosh. Voy. Jonginam o'zi kasbim, mana sartarosh, sartarosh. So'zlarini to'g'ri o'qiyapman, sartarosh. Kaminaning nomlari Oqmula Alijon, ali. Ishlar zo'r o'zlari, sartarosh turk kasblari. Ey, do'stlarim, yurtimda to'y tamosha bayrami. Xizmatida hay barakallo Alijon. Sartarosh. 2-1. Umuman sochlar to'g'risida. Sartarosh to'g'risida. Umumiy apa pishonni qilish mumkin. Девочки бывают разные. Тёмные, белые, красные. Чёрные, белые, красные. Да. А при чём тут? Где? Всё, мы про волосы имели в виду. А мы имели в виду. Волосы, да, у нас волосы. Быть что нас барбершоп хочется, да, ба, охерда. Окей, башка мавзу и там. Севги. Севги фазосында очканлар. Всё, сразу 10 баллов. Сразу 100 баллов, 100 баллов. 100 баллов. Ең зор ашуланы айтылы бұл ақыз. Да. Севги. Севки фазасы. Бұл жүрексі ем зор болады. Бұл ешкен болады. Жүрексі ем зор болады. Танисы болады. Ұз тұймасын. Кәм тарада. Мана диджи дөне. Бұда ұз асырасы. Мұхаббат. Men seni jonimdan sevgandim. Muhabbat. Hech bo'lmasa muhabbat. Yoki yana bor. Men aytib beraman. Muhabbat. Sevgi.
جانم سن سرگه برگی سرگه عالم یورا یورا سینه ساختن جانم اوچو سلو شتو شتو اکیل Она стол, у нее перевес же, она же это... Она Севги Фазасын доспела. Она Севги Фазасын доспела. Лекин булардам что болды? Да. Сто и три. Да. Сто и три. Юзу икки. Севги Тору Сташуру, ё ма? Анвар Санаевы чакырсен булар. А, да? А? Анвар Санаевы. Хаят Азосы ген. Жиотан басы пятым этажи. Яхшы. Rus dilini qoşulayam getirirəd, ingilis dilini yəmək üçün mümkün. Yaxşı, uçu, uç. Uçu, iki. Uçu, yüz. Yüzü də, doğru. Başqa mavzu verəyəm, ya muhabbət orası yəni topasınamı bitə? Yə, davay, durboy, durboy. Hamı qoşula sevgi xaqıda ku? Qoşan etəməndə, naxat mən təşvür etərməyəm. Sən mənə canı, bu yəm sevgi xaqıda, doğru mu? Olu bir axıqda yox, ha? Yür, muhabbət getdik bu yerdə. Hamas muhabbət xaqıda. Hamas muhabbət xaqıda. Yaxşı, ayti ilə qoşalanı axıqda. Nə edək, oturam ki? Yüzlər zeba. Правилана. Никакой правила нету, просто мам битте мавзу, а там уже мавзу не попчили. А можно импровизировать? Давайте на любую тему. Я пью. Угадай мелодию. Угадай мелодию. Мы с Мудаха Ламас. Ким коп кошек болишина? Сына пора. Хозин Медр Эртелетан. А диджей был коп кошек болишина. Это уже сахар дешады, а? Кайс китоп яхш корас, кайс фильм яхш корас, кайс кошек. Уже джой дейсна. Смотри-ка, да? Пошизяну. Обезьяну трада. Келе, мусиқа яқы берем келе, бізі топамыз. Угадай мелодию. Қаны кетті? Қаны қойын, кетті. Намадар роб заны, шаштым заны, шулейтсіз. Ашулейт дегені ма? Самандар ашулейтсін дегені, дей бұл манымче. Чүн-шүн бұлчы. Қошық еті берейсіз. Vaqtimiz yetib kelyapti o'rtoqlar. Eh, mana shu vaqt degan narsa bo'ldi. Nima topilingmi? Endi mazza qilib suhbatlashayapmiz. Aziz siz tomoshabin do'stlar, ko'rsatuvimizni amlaqangi bir nima deydi? O'ylaringizda top. Musiqiy ko'rsatuv. Keyin davom ettiramiz. Uni keyin davom ettiramiz. Bu bir qismi edi, xolos. Ko'p qismli bu o'yin. Mana hech qachon bir joyda o'tirib ashulayotganimni ko'pchilik ko'rmagandi. Men bugun shu bir joyda o'tirib qo'shiq aytmoqchiman. Eksklyuziv. Yo'q, mikrofonsiz aytaman. Qanaqa sokin qo'shiqmi yoki quvnoq qo'shiqmi? Endi quvnoq desa ham bo'ladi, o'rta xol. Layla deb nomlanadigan yangi qo'shig'imiz bor. Aynan mana shu yomg'irli havoda eshitsa bo'ladi. DJ Romeo. Ketdik. Bu desa qoldi. Shiqing maning tizor, o'zing duru gavharim, ruxsoringa etmazor, kuyib ketdi dilginam, sen yurasam beparvo, kullabing laliga, bo'lay xushimdan judo, oromi jon Leyla, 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 mohi tamom Leyla, Leyla, qaddini xon Leyla, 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 qachon visol senga bir umr mayli menga bir qiyo etmagin qilay sabr kokilingga toleyim oylanadi bir kuni ko'zlarimga oy yuzing choylanadi bir kuni oromi jon Leyla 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 mohi tamom Leyla Leyla qaddini xon Leyla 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 qachon visol ajoyib mehmonlarimiz bo'lishdi. Iroda O'tarova, hamda Kamola Ermatova, Rano Alimova, Xusnora Shadiyeva, Samandar Hamrakulov, DJ Romeo.
balarroq birgalashib aytamiz. Сутками, ночами пропадали. Ты же моя ла-ла-ле, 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 ла-ла-ле. Мы с тобой преграды не знали. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова